Xayrli erta, muhtaram tomoshachilar, Samara shahrining Shiroddagi qitlov xati yo'llana. Bugun o'zining buyuk motor yubileyin, jimishday pishib jetgan mezgilin hurmatli yoqdoshimiz Aksenova Nuriya Xansevar qizi qarshilay. Ona aligi go'zal bayrami bilan ixlosdan qitlab, eng jili tilaklarin singlisi Alfiya Xansevar qizi Yag'udina oilasi bilan jetkiralar. Yaratgan ankayimizning qoyarabız iki güzel şeşkesi, iki siyikli balası qizlari edik. G'imir deganlari otlab bizni ulug'aytdi. Zo'r chirkli ovulida birinchi topqir ovoz solib yashay boshlavima opamning endi 45 yil uzgan. Shul shirda ul o'zi da iki topqir ani bo'lirga ilgirdi. Iki yaratgan qizlari Liliya ham Rayla dunyoga tudilar. Ul endi iki topqir evida bo'ldi. Bir qorinda yotib, biz iki opa singil buyuk totu bo'lib, bola shaqtanib motor yashab kelamiz. Bugungi kunga qadar ul menim eng ulug' tayanishim, ishonishim, sirlarimni saqlay oluvchi jon yo'ldoshim. Sevgilim, men seni buyuk niq yaratam, ham Alloh taolaga da, ati anima da, seni menga bo'lak etganlari uchun rahmat o'qim. Senga bari 45 yash. Bu bit xotin qizlarning darisdan da, aql ham tajriba to'plab, shuluk vaqtda yash, go'zal bo'lib qolgan eng motor g'imir mezgili. Pishgan jimish bilan yuqqagina xotin qizni bu shirda tenglamilardir. Robbim senga kelashakda da sog'liqli, esanlikli g'imir nasiblar qilsin. Baloniqlaring bari shotlandirib tursinlar. Baxiting ortgandan ortsin. Bu yoqda dunyoda bizda yashiroq ko'rishib, oralashib yashik. Bor qilgan izgiliklaring uchun Alloh rahmat senga. 50 tugil, 55 ta tugil, tik o'zincha 45 tugarak. Opam, sening motor bayramingni g'ir ketirigali birgalab. Qiz tug'an ol bigrek yoqin ekan, yaxshi do'stda, tipli sirdashda. Yoriyali sen bor, ishonishli kishi kerak shoqda kengashga. Yoshlik yillarida uzib ketgan, xatiralar qolgan ko'ngilda. G'amir suqmoqlarin iki yoqqa so'zgan yozmish opa singilga. Menim o'z g'aylam bor, seniki da, lekin hamon o'rtoq ishimiz. Chunki bir qon bilan g'amirlikka birga baylanishgan kishimiz. Muhabbatning jimishlari bo'lib, o'sib kelayindi qizig'iz, balalarim deb yana kiya olg'a bara g'imir yo'lig'iz. Biz bit seni bekda yaratamiz, siqlanamiz, ko'zlar timasin. Qaygı hasrat, shir sirxovlar birda sening yonlaringda yurmasin. Balalarning har bir o'ngishina yozsin senga siyinib yasharga. G'amir bo'ylarina Raylan deb, Liliyan debgina dasharga. Yubileyim qutlu bo'lsin opam. Oralashib yashik, g'irlashib, shotliqlarni birga o'rtoqlashib, og'ir vaqtlarda birlashib. Tog'in bir qat tabriklaymiz seni. Gil yaxshilik qina tili ko'ngil. Unutmoqchi, biz bit bir tomirdan, bir onadan tug'an opa singil. Qadrli Nuriya Xansevarovna, yaqinlaringizning bor tilaklarida shinga oshsin. Baxtli bo'ling'iz, yubileyingiz qutlu bo'lsin.
синең